Bakıp durup kohna dünya savdasıge. Xursan aman, ortan aman bağırım erip. Dost, dostını satıp gitse yarım yolda. Kanday kılıp yığlamaysan bunu kurup. Muhabbat deyip uçurap kalsan hiyanatke. Çin baht emas, hasrat topsan kalbin berip. Qanday qilib jim boqasan bu holatga? Qanday qilib yig'lamaysan buni ko'rib? Hech kimsasiz, yolg'iz ota-onalar ko'p. Nega hayot bunday deysan? Qarab turib. Oqibatsiz farzandlarni ko'rganingda qanday qilib yig'lamaysan buni ko'rib? Toy o'tmasdan, hali nikoh o'qimasdan ajrashamiz deyishadi. To'yni buzib. Gul umrini zavol qilsa bular qasddan qanday qilib yig'lamaysan buni ko'rib. Tijorat bu. Tirikchilik qilamiz deb yarim yo'lda ketishmasin yuzin burib. Pul topsalar yolg'on qo'shib vijdonim yeb qanday qilib yig'lamaysan? Bunu ko'rib. Arzimagan taqinchoq deb opa singil butun boshli oilani yo'ldan urib, oh uradi, dod soladi qarab ko'ngil. Qanday qilib yig'lamaysan buni ko'rib. Najot so'rab, menga saboq o'rgating deb qancha shogird ustozidan ilm olib, so'ng ortidan yomonlasa g'ibat qilib. Qanday qilib yig'lamaysan buni ko'rib? Odamlarga nima bo'ldi? Ahad qayum. Xato ishga qo'l urarlar bilib turib. O'tsam ham yig'lay berar yurakkinam. Qanday qilib yig'lamaysan buni ko'rib?